Bismillah, alhamdulillah, vassalatu vassalamu ala rasulillah. Qabrda inson nimalar haqida so'raladi degan. Bu savolga aslida o'tgan safar javob berdik. Sahih hadisda kelgan manbada faqat 3 narsadan so'ralinadi deb kelgan. Unaqangi mazhabing nima, orzuing nima degan gaplar yo'q mutlaqo. U qiyomatda inson hamma amaldan so'raladi, to'g'ri, lekin qabrda hech kim buni o'z boshimchalik qilib isbotlashga haqqi yo'q. Qabrda mana sahih hadisda kelgan. Abu Davud rivoyat qilingan Baro ibn Azib radhiyallohu anhudan inson Robbing kim deb so'raladi, dining nima deb so'raladi, sizlarga jo'natilgan mana bu kishi kim deb so'raladi, ya'ni Muhammad alayhisalom haqida. Boshqa narsa kelmagan. Inson o'z boshimchalik qilib buni gapirmasligi kerak. Bu haqida shariatda boshqa bir narsa ma'lumot yo'q. Alloh a'lam.